Bo'ldi, aka. Nima kayfiyatingiz yo'q, aka? Bu dunyoda chin sevgan deb ayting, kimni atashadi? Puling bormi, yo'qmi demay, shartsiz kimlar sevishadi? Bu dunyoda yorqin kuning tugab, zulmat boshlanganda yoningda kim turadi? Omad sendan yuz burganda. Bu dunyoda chin sevgan deb onalarni aytishadi. Puling bormi, yo'qmi demay, ona shartsiz sevishadi. Bu dunyoda yorqin kuning tugab, zulmat boshlanganda yonginangda onang turar. Omad sendan yuz burganda. Bu dunyoda ne darding bor? Ayolingni ko'nglin olish, har kun har xil narsa istar, olib bersang bas seni sevish. Onamizni ne dardi bor? Farzandini baxtini ko'rish, usti boshi bir ahvoli, lekin seni shartsiz sevish. Onalarga fasl yo'qmi? Ko'ylak kiyay demaydimi? Oshxonasini jihozlatib ovqat qilay demaydimi? Tillalarga burkanishni ayting, kimlar istamaydi, lekin ona shu holda ham kamim bor deb nolimaydi. Ona ko'ngli ne istaydi desang, ona seni deydi. Bu dunyoning yomg'irida soyaboning unutma. Onang doim tirgak bo'lar, bu gapimni unutma.